Bismillah. Otabek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz kelinglar. Tinchmisiz? Charchamasdan. Aka, Taskan dekor sentridan sertifikat, уже professional dekorator bo'ldingiz, aka. Rahmat. Aka, kichkina bo'lsa ham, kam bo'lsa ham mini sovg'amiz. Rahmat. Rozi bo'lasiz. Aka, rozi bo'lasiz, a? Sizga ham rahmat. Taskan dekor sentri bilan anchadan beri ishlab kelyapsiz. Aka, ko'rishim bo'yicha венецианка boshlayapsiz. Венецианка boshladi ham. Hali birinchi слой ekan. Birinchi слой, xudo xohlasa, yana ikkinchi слой lari bor. Oynadek bo'lib yaltiratib. Hali полировка Fakturalarini qilinmadi. Chiqarib, ha, полировка ishlarimiz bor. Zo'r. Aka, gap so'z yo'q. Вообще четкий. Aka, оттечение miz qanaqa ekan? Qildingizmi? Оттечение gap yo'q. Оттечение o'zi aytyapmiz qanaqaligini, nari xonaga o'tsak o'zlari. Bo'ldi, aka, yuring unda. Narigi xonaga bitta kiraylik. Zaldamidi? Ha, buni qo'yib qo'yib turaman. Ha, bo'ldi, aka. Shu yerda Kelavering. Bo'ldi. Gaplar. Bismillahir rohmanir rohim. Mashalloh. Mana shu zalimizni ham оттечение qilganmiz. Shu yerga oq цвет da венецианка ni boshlab olganmiz. Xudo xohlasa, buni ham oynadek qilib yaltirab fakturalar chiqaramiz. Bu. Mo оттечение larimiz qanaqa ekan, aka? Оттечение ga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Stiklari ham bilinmaydi, oqligi ham oppoq. Fakturalari Жемчуг bo'lib chiqdi, xudo xohlasa. Fakturalari ham chiroyli zo'r. ekan. Ishlashi ham oson, ustalar удобный. Тяга larga sev губка larni ishladingizlar. Ha, sep chiqdik uni. Четкий, aka. Тяга larni oralariga sepdik, ichkariga полностью. O'zi Kelma bilan chiqardik. O'zi narxiga arziydi-mi? Arziydi. Biz boshida ashuncha qimmatsiragandik klientimizdan, lekin kutgandan keyin gap so'z yo'q, puliga yarasha ekan deb uydagilar ham довольный bo'lishdi, yoqdi uydaga klientlar. Oqligi oq, стик chi, стик bo'lyaptimi? Stiklari ham zo'r chiqdi. Стик bo'lmadi. Стик bo'lmadi. Qurib qolgandan keyin pastda davom etib ketsak ham zo'r chiqaverdi. Ulanib ketaverdi. Ulanib ketaverdi, bilinmadi stiklari. Aka, самое главное bizga shu kerak. Biza klientlarga hamisha sifat, ustalarga eng osonli narsani tavsiya qilamiz. Klientlarga ham yoqdi, bizga ham ishlash ham yaxshi, yengil bo'ldi. Tutishi ham zo'r chiqdi. Aka, rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Rahmat. Xo'p.